olamning antiqa ma'lumotlaridan boxabar bo'lishni va eng yangi dunyo axborotlarini bilishni istasangiz, Antiqa olam kanaliga tashrif buyuring. Qalbaki fotosuratlar, ertaklarda uchratish mumkin bo'lgan gibridlar kabi eng qiziq mavzular aynan Antiqa olam kanalida sizni kutadi. O'tgan asrning eng go'zal ayoli va 20 asrning eng ehtirosli ayoli hisoblangan Marilyn Monroening birinchi marta amerikaliklarning ehtiroslarga boy jurnali bo'lmish Playboydagi rasmi 1953-yilda chop etilgan va bu rasm ko'plab yigitlarga yaxshilik yo'lida xizmat qilgan. Turfa olamning hozirgi videoroligi eng qiziqarli faktlarga boy bo'ladi. Angliyada 19 asr oxiri va 20 asr boshlarida qimorxonalarda politsiya kelib qolgan paytda o'yin davomida ishlatiladigan suyakdan yasalgan toshni yutib yuboradigan maxsus odamlar bo'lgan. Ularga ma'lum miqdorda maosh ham to'langan. Rossiya imperatori Pyotr I xotinining o'ynashini tutib, qatl etgan va uning kallasini biz boshini nazarda tutyapmiz. Spirtga soldirib, shisha idishda umrining oxiriga qadar xotiniga ko'rinadigan joyda qo'ygan. Bu ma'lumot sal boshqacharoq. Ugandada qirolning bevalariga to'yguncha pivo ichishga ruxsat etilgan. Biroq ular ichadigan pivo qirolning murdasining qoldiqlari saqlanadigan idishda bo'ladi. Gerbert Guver Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentlari ichidagi xonasida telefon bo'lgan birinchi prezident bo'lgan. Ya'ni u telefondan foydalangan birinchi prezident bo'lgan. Fransiya qirollarining barchasi injiqlikda sayyoramizdagi hammadan ham o'tib ketgan. Masalan, Ludovik 14-ning mingta boshiga mo'ljallangan pariki bilan birgalikda 40 ta maxsus sartaroshi bo'lgan. Fransiyadagi inqilob davridan foydalangan o'g'rilar yaqinda vafot etgan qirol Ludovik 14-ning qabridan qirolni yuragini o'g'irlashgan va uni angliyalik Lord Harcourtga sotishgan. U esa Westminster oliygohining dekani William Bucklandga Ludovik yuragini katta pulga sotib yuborgan. Aytishlariga qaraganda William Buckland yurakni kechki ovqatda yegan emish. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, sayyoramizdagi 50% o'spirinlar aqlli bo'lgandan ko'ra boy bo'lgan yaxshi degan fikrda ekan. Arqon tortishish bir vaqtlar eng ahamiyatli sport turlariga kirganini bilmassiz balkim. 1900 va 1920 yillarda arqon tortishish Olimpiya o'yinlarida muhim sport turlaridan sanalgan. Sayyoramizda har bir daqiqada 200 ta chaqaloq dunyoga kelarkan. Amerika Qo'shma Shtatlarining otib o'ldirilgan prezidenti Jon Kennedi Amerika tarixidagi eng ziyoli prezidentlardan sanaladi. U 20 daqiqa ichida 4 ta katta gazetani o'qiy olgan va bu ishni u deyarli har kun qilgan. Amerikaliklar rok qiroli Elvis Preslini shu darajada sevishadiki, 7% amerikaliklar hatto uni tirikligiga ishonisharkan. Gollandiya va Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat madhiyasida mazkur davlatlarning nomi eslatilmagan. Qizil daraxt eng noyob daraxtlar qatoriga kirishi hech kimga sir bo'lmasa kerak. Ushbu daraxt posti umuman yonmaydigan daraxt postog'lari sirasiga kiradi. Ammo qizil daraxt bor o'rmonga o't ketsa, bilib qo'ying, qizil daraxt ichki tomondan, ya'ni ichidan yona boshlaydi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Olam ajoyibotlari oldinda.